Viloyat huquqni muhofaza qilish idoralari hamda tashkilot korxona mas'ullari ishtirokida Qatirchi tumanida aholining muammolarini o'rganish va hal etish maqsadida sayyor qabullar tashkil etildi. Xo'sh, qatirchiliklarni qanday muammolar qiynayapti? Mazkur uchrashuv ular uchun qanchalik manfaatli bo'ldi? Muxbirimiz tayyorlagan lavha orqali ma'lumotga ega bo'lasiz. Aytish kerakki, sayyor qabullar xalq bilan yuzma-yuz muloqotga kirishish, mavjud masalalarni manzilli o'rganish va samarali yechim topishda muhim jarayonlardan biriga aylandi. Viloyat prokuratura organlari, soliq, sud, ichki ishlar, adliya va boshqa korxona va tashkilotlar rahbariyati ishtirokida Qatirchi tumani aholisi uchun tashkil etilgan sayyor qabul ham ana shu jihatlarni qamrab oldi. Xususan, viloyat prokuroriga kelib tushgan murojaatlarda fuqarolarning mahallalar infratuzilmasini yaxshilash, bandlik, kredit mablag'i olishga ko'maklashish, yer-joy, elektr energiyasi bilan bog'liq muammolarni tashkil etdi. Jarayon davomida ayrim masalalarga ijobiy yechim topildi. Elabek mahallasida yashayman. Men chorvachilik bo'yicha kredit olmoqchi edim. Shunga sayyor qabul bo'layotgan ekan, o'shani eshitib keldim va ishsizligim sababli kredit olmoqchi edim. Chorvachilik yo'nalishida olmoqchiman. Chorva bilan shug'ullanmoqchimiz. Bundan tashqari viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i tomonidan aholining tizimga doir murojaatlari o'rganilib, ularni o'rganish va hal etishga doir chora-tadbirlar belgilandi. Soliq boshqarmasi rahbariyatiga tadbirkorlar tomonidan soliq imtiyozlaridan foydalanish tartibi, soliq hisobotlarini taqdim etishdagi muammolar, qurilish yakunlanmagan obyektlar soliq hisoblash hamda qo'shilgan qiymat solig'i bo'yicha salbiy farq summasining kengaytirilishi kabi dolzarb masalalar bo'yicha murojaatlar kelib tushdi. Ularning ijrosi soliq boshqarmasi tomonidan qat'iy nazoratga olindi. Shu kuni tadbir doirasida bo'sh ish o'rinlari mehnat yarmarkasi ham tashkil etilib, unda tumandagi korxona tashkilotlar o'zlarida mavjud bo'sh ish o'rinlari bilan qatnashdi. Mehnat yarmarkasida fuqarolar o'zlariga ma'qul bo'lgan ish o'rinlariga joylashtirildi.